illat izlaganga illatdir dunyo. G'urbat izlaganga g'urbatdir dunyo. Hikmat izlaganga hikmatdir dunyo. Umidaha, yaxshi misiz? Voy, assalomu alaykum Nodir Samadovich. Salomatmisiz? Uzr, sizni payqamay qopman. Ha, haqiqiy ijodkorlar mana shunday odamlar bo'lishadi. Ularni ham o'zini olamni bo'ladi. Xo'sh, qayerga ketyapsiz? Uyga. Yanglishmasam, boya suhbatdan o'tayotganingizda suvsozda turaman degan edingiz-a? Ha, shunday. Qani o'tiring. Mani yo'lim ham shu tomonga edi. Yo'q, uzr Nodir Samadovich. Menga ham noqulayroq. Har holda siz rahbar inson bo'lsangiz. Yo'l-yo'lakay, ishga kirishingiz bilan bog'liq tafsilotlar haqida gaplashib ketamiz. Voy, yo'q. Unday bo'lsa, jondim mashinangizga o'tirganim bo'lsin. Yo'q. Orqada yukim bor. Oldiga o'tiring. Qo'lim qorsa, shuni oldi mushukka o'xshab. Alo, shunday so'raymikan? Alo. Grafros. Bugun suhbatga kirgan Soli va Umidani butunlay ro'yxatdan o'chirib tashlaysiz. Axir qanaqasiga nazar nazar. Bu qiz axir jamoamizda eng katta balli to'plagan xodim bo'ldi-ku. Ba'di kengash a'zolari ham uni maqolalarini yaxshi maqtashdi. Men tafsilotlarni so'rayotganim yo'q. Buyruqni bajaring. Nodir Samadovich, axir. Shunday rahbarlar dastidan kerakli kadrlarni qo'ldan chiqaryapmiz. Yo'q. O'qi nishonga tegmadi shekilli. Mergan bor. Assalomu alaykum Kenoya. Yaxshi o'tiribsizmi? Voy, qayerlarda daydib sang'ib yuribsiz? O'rgalay. Soat nechchi bo'lganini bilasizmi? Soat nechchi bo'ldi? Uzr Kenoya. Radioda jonli muloqot bor edi. Efirni o'tkazib kelyapman. Yotib olib ishlayapsiz. Maoshingiz ham shunga yarasha bo'larmikan? A? Nasib. Shuni harakatida ishlayapman-da Kenoya. Yaxshida. Maoshingiz ko'paysa balki ijaraga kvartira olib ketarsiz. Biz ham sizni qay mahalda kelishingizni kutib o'tirmasdik. Ertaroq uxlarmidik deyman-da. Uzr Kenoya, yoningizda xijolatman. Siz kirib yotavering, men o'zim choylarimni ichib olaman. Ha, o'zingiz bilasiz. Ha, faqat erta turib qochib qolmang. Uy ishlariga ham qarashingda. Kenoya,
metrodan uzoqda tursak, ertalab 6 uydan chiqib ketmasam, marshrutkaga ulgurmay qolaman. Ertalab vaqtliroq ketsangiz, hozir ishlarni qiling. Hammam hojatxonani tozalab chiqing. Dahlizda xlor ham bor. Tozalab bo'lib, xlorni sepib qo'ying. Pişirib yersa, hammasini birini jirmasdan hammasini yeyin. Ochib qolib yurmagin, bolajon. Qo'rqma. Alo. Labbay kelinoyi. Ha, yaxshimisizlar? Ha, ozgina ketga qoladiganga o'xshayman. Kalitni? Ha. Ha, qayerga? Ha, darvozani tagigami? Ha, mayli. Yo'q, kelinoyi, nimaga jahlim chiqsin? Ha, albatta o'zim ochib kiraman. Xavotir olmang. Xo'p, rahmat. Ayo. Kaltga qo'li yetmay bir qiynasin. Bir kun ko'chada uxlas, iskiradi. Qayerga ketibsan, Sefa? Hozir adajonisi, hozir. Umidaxonga ovqat tayyorlayotgandim. Ha, zahar yesin, ovqat yemay, zahargina yesin. Juda ham uzoqda-ku. Qo'lim ham yetmayapti. Endi nima qilaman? Kinoimga telefon qilsam, hozir jahllari chiqadi. Tog'am ham baqiradi menga. Endi nima qilsam ekan? Ramalashim kerak. Thank you.
Umid aha. Hapa bu mi? İki ta kızım var. İkisini ham boyu hadime yetib qoladi. Qo'shni ayollar sizni erta ketib kech kelishingizni ko'rib, noto'g'ri xayollarga borishibdi. Gap so'z bo'lib ketibsiz. Sizni kasringizga qizlarim ham yomon otliq bo'lishmasin. Yani bu mahallada tog'iz bilan men qanday bosh ko'tarib yuraman hayronman. Shunga bizani hamma emas, qizlarim hurmati uchun bizankidan keting. Bir ilojini qilib boshqa yerlardan uy toping. Eshitdingizmi? Voy kinoya. Talabalar yotoqxonasida tursam ishlashga imkon bo'lmaydi. Kechki tomon u yerdan chiqib keta olmayman. Radiodagi efirlarim bo'lsa kechki paytga qo'yilgan. Nima qilsam ekan? Kinoyjon, men haydamang. Ket demang. Qayerga boraman? Yaxshisi shu bo'xton qilgan qo'shlaringiz menga ayting. O'zim har bittasini oldiga borib vaziyatimni tushuntirib chiqaman. Yo'q. Esiz joydami? Ha? Endi bir kami meni qo'shnilarim bilan dushman qilishingiz qolgandi. Bu xayolni kallangizdan chiqarib tashlang. Gaptama vassalom. Ey Xudoyim, sinovlaringdan sinib ketmasam bo'ldi edi. Minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsiz. Rahmat. Men shu radioda farosh bo'lib ishlayman. Voy, sizni eshitirishlaringizni nasi yaxshi ko'rib eshitaman qizim. Sizni hamma maqtaydi. Rahmat. Hatto rohbarlaringiz maqtagani ham o'zim eshitib qolganman. Rahmat. Shunga bu mana qizim Dinoraxon. Jurnalistikaga rosa qiziqadi bolam. She'rlar yozadi, hikoyalar yozadi. Shunga sizdan bir iltimos qilmoqchi edim bolam. Shu kasbingizni o'rgatsangiz, ustozlik qilsangiz dedim qizimga. Voy. Qanday bo'larkin opa? O'zim hali talabaman. Radioda malaka oshiryapman. Shuning uchun ham oldingizga keldim-da qizim. Mana anu yulduz bo'lib ketgan jurnalistlar men sirmida. Kızımı bir gözle baktım. Adamız bir neçe yıl evvel avto halokatga uçurup olamdan otgan. Mandan keyin kızım qiynalib qolmasin deyman. Şun için hozirdan bir işi boşuna uşab o'rgansa degandim. Yo'di men kızım. Xo'p papajon. Ustozlik qiling. Sizni tushundim, xo'p. Rahmat sizga. Sog' bo'ling bolam. Mana mashu. Mana telefon raqamim. Iltimos, vaqt topib qo'ng'iroq qiling, kutaman. Xo'p. Jon qizim, mayli. Rahmat opajon. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Rahmat. Rahmat qizim. Ay qizim. Yur bola. Ovozlaringiz jarangdor. Siz bilan gaplashgan odam
Şu Umidaxon dünyada en baxtli adam olsa kerak bu ilet. Nasıl? Eh kızım. Şükürler gem yeter mi? Albatta. Albatta yetersiz. Huda halesi yetersiz. Yanda kızım. Bana korup durup siz. Şu kızım bu konuda. O değil ki ne? Çeh haşamatli bu masaya. Uyumuz var. Endi bilasiz, mana farvoshlik qilib uyi ro'zg'orim tebratib turibman. Nega bittasini aytib qo'yay sizga? Menga sizni bir tiyin pulingiz kerak emas, qizim. Savob ham kerak-ku. Faqat bitta yutug'im bor. Shu qizimni yoningizda olib yursangiz, tadbirlaringizga olib borib, ozgina shu ish o'rgatib yursangiz. Az gana pişirseyiz kızımı. Apa zengil boliyle, okuyla, organiyle, ha kızım? Uzun sileke şırın şırın, o katlanık bir aman. Uzun boliyle izlede. Siz de bize gel, hudanı uzun git kızdı kızım. Ankole? Babacan, kan da yakışın, bir yaşınız, kursanız, kursanız. Sonra bile. Albatta, albatta bir yaşınız. Merhaba. Bizde hem Ali Canap'a yalakansın. Hatta karımdaşı ruhları uyuyge sığdırmadan bir begana kızını uyuyunuzu kırıttınız. Mahir bana. Benden kaçmasa, Huda'dan kaçsın opacan. Uzun bak iyisin. Mahir. Uz uyuyuzge hoş geliriz kızım. Hadi. Umidaxon, Husaynim. Sizni juda taltaytirib yuborganga o'xshaymiz. Bu yozganlaringizni kecha bergan maqolangizda hech ta'sirli joyi yo'q. Juda sust yozilgan. Boshdan oxirgacha o'qidim, muallif nima demoqchi, nimani ochib bermoqchi, hech narsa topa olmadim. Bilasiz, marketing mavzusini tanlagansiz. Marketing mavzusi qiziqarli, yaxshi mavzu, lekin hech narsa yo'q. Afsus, siz bilan endi bu yoqqa ijodni davom ettira olmaymiz. Balki o'zingizni boshqa gazetalarda sinab ko'rishingiz mumkindir. Shuni maslahat bera olaman sizga faqat. Axir, opajon, kechagina hayot azorligida qatnashgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Mirkomil Shoimov ham maqolalarim haqida iliq fikr bildirgandilar-ku. Menga qara, sinchalak. Qarg'alar lochinu burgutlar to'dasida ov qilaman deb o'ylayotgan bo'lsang adashasan. Yana o'zing o'ljaga aylanib qolmasingdan daf bo'l berdan. Nimalar qilyapman o'zi? Kumush tomchilardan paydo bo'lgan zilol suv va uning bag'riga ingan qora-yu ko'k choylar. Bizni mudom birlashishga, yondosh, jondosh bo'lishga safarbar etguvchi ichimlikdir ular. Qaynoqqina choy haroratli suhbatlarga ham sababdir. Dillar yozilib, ko'ngillar payvasta bo'lar. Bir piyola choy, bir bo'lak shirinlik qarshisida. Bizga faqatgina ijobiy ruhiyatni taqdim etuvchi bu manzaralarga har kuni shohid bo'lgimiz. Uning bevosita har kunlik bosh qahramoniga, asl sababkoriga aylangimiz keladi. Bizning sharafimizni ulug'lab yozilgan dasturxondagi bir bo'lak shirinlik va bir finjon qahva ham ko'nglimizni tog'dek ko'tarib, har qultimi, har tishlamida lazzatli ta'mni tuhfa etishga qodir. Chunki ular bayram va shodlik elchilari, quvonch darakchilaridir. Bayram
Vay kızım, juda qiynalib qolibsan-da. Yo'q, ona qiynalganim yo'q, xavotir olmang. Voy, adajoning ham kelib qolsa edilar. Maktab direktori bo'lish ham qiyin ekan-di. Ser go'shkina ovqatlar qilib qo'ydim, maza qilib issiqlikda yeyardilar-di. Shunaqa kech kelarlar, toliqvaqtlar borgan sar adajoning ham. Ona, pulga ozgina qiynalib qoldim. Shuning uchun radiodan ham ish oldim. To'y tadbirlarida boshlovchilikda ham o'zim sinab ko'rmoqchiman. Duo qilib qo'yarsiz? Ha, voy, albatta duo qilaman qizim. Nima qilmayman, qilaman. Aloqatingni. Voy, men pijak qara zo'rligim, kostyum go'zalligini qara. Sayropaga ham telefon qilib qo'ying. Ha, qilaman, bolam. Ota-onasi yo'q, hech kimga kerak yo'q ekan bu qizni deb o'ylamasinlar. Voy, nimaga shunaqa deydingiz? Qara, kostyum chiroyligini qara. Sanga ham yoqyaptimi, qaragin. Pul yig'ib qo'ygandim adajoningga, men kostyum olib beraman deb. Buni kiysalarmi, oh, qanday qilib xor bilan shunaqa ishlarga boradi, shunaqa yarashadi, shunaqa yarashadi. Voy. Oyoq kiyimim eskirgandi. Voy, oldin pijak olib beray. Adajoningga pul yig'ib qo'ydim. Ading shundoq maktab direktori bo'lsalar-da, shunaqa kiyinib chiroyli bo'lib borsalar, qara. Qanday yaxshi bo'ladi, qara adajoningga, biram yarashadi. Men pijak qaragin. Qara, senga ham yoqyaptimi? Polshaniki ekan, qara. Troyka bu, qaragin. Adajoning shunaqa buqor bilan, shunaqa chiroyli maktabga boradilar. Men bunaqa savlatlar to'kib, kimsan, palonchining adasi, palonchining xo'jayini, maktab direktori emas bu. Ma'rif ministri ishga ketyapti deb aytishadi, bolam. Qara, agar mana bu shimni voy, bilmadim. Kiysalar va qanaqa yarashadi. Bu dunyo faqat olgishaylangan, maqsadi faqat nafs bo'lgan insonlardan iborat emas ekan. Martabasi bo'lsa-da, oyog'i yerdan uzilmagan, asl iste'dodni fahm idrok etuvchi, uni mana shunday katta-katta jamoalarga qo'sha oluvchi yaxshi insonlar ham bor ekan. Nasib. Bir kun kelib, men ham yordam bera olish imkoniyatiga ega bo'lsam, albatta chin iqtidor egalariga qo'l cho'zaman. Yangi O'zbekiston haqidagi fikrlaringiz. Aslida har bir millat o'zini vatani, o'zini chegarasi, o'zini suvereniteti, milliy qadriyati, tili, dini, urf-odatlari, an'anasi, o'zini nomini istaydi. Bizni ham O'zbekiston Respublikasining mustaqilligi yangi nom berdi. Yangi sivilizatsiya, ya'ni 3-chi Renesansga qadam tashlashga imkoniyat berdi. Eng muhimi, yangi O'zbekistonning eng katta muvaffaqiyati muhtaram prezidentimiz biz xotin-qizlarga katta imkoniyat. Rahbarlik bo'ladimi, senat, deputat bo'ladimi, u rais bo'ladimi, rektor bo'ladimi? Bu demak, dunyo ayollarining ichida biz 30%lik deputat korpusida egalladik va bugungi kunda 40%ga yaqin rahbar ayollar. Mana yangi O'zbekistonning katta muvaffaqiyati.
Umida. Kızım. Keling apa. Voy kızım, canım bola, hali uxlamading. Ha? Yo'q. Ko'zlaring to'liqadi-ku. Charchab ketding-ku. Tamina olsang bo'lmaydimi bola? Nima yozib, nima o'qib o'tiribsan? Ertaga yangi chiqishim bor edi. Shunga tayyorgarlik ko'rayotgandim. Yaxshi. Uzr opa. Chiroqni ham chirpiray qilib aylantirib yubordim. Nimaga unaqa deysan bolam? Odamni xijolatga qo'yasan. Bemalol bolam. Bu narsalar insondan azizmi, qizim? Shunchaki ertaga yana ishga borasan. Kunim buni radioda gapirib, efirda o'tirishing bor. Damini olgin dedim, bolam. Rahmat, o'zim mehribon opa jonim sizda. Umida, shu Samarqandga borib kelganingdan beri ko'zlaring kulmaydi ya. Kayfiyating ham yo'q. Yoki men adashmaganmi? O'zi uyingdagilar tinch ekanmi, yaxshimi? Sizga dardimni aytaman deyman-u yana bu noshukur farzand ekan deb noto'g'ri o'ylamang deb indamayotgandim opa. Qizim, men seni oq ko'ngilligini bilmasam ekan shunaqa deb gapirsam. Ota-onasidan shikoyat qilyapti deb o'ylamang dedim men. Yo'q, unaqa deb o'ylamayman. Menga qarab bola. Menga bir boshidan gapirib chiqqan nima bo'ldi? Ota-onam sevishib turmush qurishgan. Onam otamni juda ham yaxshi ko'radi, qadrlaydi. Yaxshi. Ko'zlarga qarab turadi. Atrofida girdikapalak bo'ladilar. Voy. Ana, aytdim-u, chiroqingizni ham chirpiray qo'yardim deb. Voy qizim, ya ajoyibsan, ha. Hozir mashinani olib kelaman. Mana qizim. Chiroq o'tsa ham mana shamimiz bor. Narsini qilaver bolam. Xo'p, keyin chiqaman. Keyin nima bo'ldi? Sho'rlik onam ustidan yuradi. Alo, alo, alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 40 mingdan bir kutyapman. Ku Telegramga yozdim. Sizga soat 1dan 15 minut o'tganda ko'rishamiz deb. Buncha bunaqa xafalashib. O'zi asabimiz joyida emas. Nega asabiylashyapsiz? Nega jonim? Nega? Ishxonada muammolar. Yana anu xo'jayiningiz ochko'zlik ko'zlari bilan qarabsiz. Ayyo. Endi ko'zga yaqinsiz-da har holda. Ayyo, bu gap o'tda emas. Ha, nimada gap? Kecha yaxshi xodim keluvdi. O'shani ishdan bo'shattirib yubordi. Unga men sababchi bo'lib o'tirman. Bundan tashqari gazetamizning reytingi tushib ketyapti pastga. Bunaqada men bilmadim, men ishlamasam kerak bunaqada. Bular bilan ishlamayman. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Haligi telefonda Toshkentda emasman degandingiz-ku? Yo'q, to'g'ri. Komandirovkadan kelib, ishimizdan bir gaplashib, shu to'g'ri kelib qoldi-da, qizim. Umidaxon, siz Muhriddin akaning qizlari bo'lasizmi? Ha? Qizlar bo'laman. Siz bo'lsa otamning ikkinchi xotinlari ekansiz-da, Rahbar xonim. Qizim. Dadajon. Sen, men allaqachon ikkinchi oilangiz borligini bilardim. Bizga befarqligingizga ham ko'z yumgandim. Noto'g'ri tushundingiz. Lekin kelib shu vijdonsiz ayolga ko'ngil berdingizmi? Qizim, noto'g'ri tushundingiz. Bolam, bu ish yuzasidan bo'lib. Sog' bo'ling, dadajon. Qizim, menga qara. Menga qilib bermagan sharoitlarni shu yosh xotiniga qilib bergan.
Samarqandga borib yangi tufli uchun onamdan pul so'ragandim. Onam otamdan besoroq bera olmasligini aytdilar. Dadamdan so'ragandim. Dadam olingin chiqsa olarsan. Meni pulim yo'q deb aytdi. Qurigan kiyimlarini javonlarga taxlab beraman deb xonalarga kirsam, javon tepasida pullar qalashib yotibdi. Pochka-pochka qilib terib qo'yishgan. Oy, toba. Lekin men pul so'rasam, yo'q deydi. Onam loqal tog'amlarkinda yashayotganimda musofir qizi uchun ko'rpa to'shagan qilib bermadi. Kelinoyim oxiri ko'rpachalarni mendan qizg'ondi. Ularga shu ham og'irlik qildi. Eh, bu sinovli hayotning sinovlaridan ey. Boshing toshdan bo'lsin bola. Sizga aytmagandim opa. Men 11 yil deganda dunyoga kelganman. Yo'q. Ammo nahot odamzod shuncha yil kutgan jigar go'shalarini be'etibor taqdir izmiga tashlab qo'yaveradimi? Shu fikrlar miyamda aylanaveradi, aylanaveradi. Unaqa dema, qizim. Balkim adashayotgandirsan. Adashyapmanmi, opa? Mana 4 oydan beri siz uyingizda turibman. Siz mendan bir so'm pul ham olayotgan joyingiz yo'q. Shuni hurmati bilan bo'lsa ham ota-onam sizga bir marta telefon qilib rahmat aytdimi? Ularga men qayerdaman? Nima qilyapman? Umuman qiziqmas. Men hayotim ota-onam qiziqtirmaydi. Ana ko'rdingizmi opajon? Siz ham menga so'z topib bera olmayapsiz. Menimcha ular meni asrab olishgan. Bo'lmasa 10 yil kutgan farzandlariga shunchalar be'tibor bo'lisharmidi? Aynan shu narsa meni ich etimi tirnaydi. Hatto ota-onamga ham kerakmas. Mehr faqat pulda namoyon bo'lmaydi. Ba'zan ularning ovozini sog'inib qo'ng'iroq qilaman. Ovozlarini eshitgim keladi. Lekin hatto bir daqiqasini ham menga ajratmaydi. Ba'zan noo'rin telefon qilib qo'ydimmikan deb o'ylab qolaman. Hozir sizga noshukur farzanddek ko'rinayotgandirman. Lekin siz bo'lmaganingizda aniq ko'chada qolardim. Ilohim, yuzingiz doim yorug' bo'lsin opajon. Qizingizning rohatini ko'ring. Rahmat, rahmat qizim.
İçinde şu an için derdin var ekel. Cümrüm bile yürürken sana bala. Mayla, sen sıkılma. Kıda kalırsa hammas yakış buladı. Kızım, sen uzun bir alemsen bala. Bana telaşı, tartışı, nanayı tapıp yiyemsen. Uzini o'qqa urib, cho'qqa urib, elga tanilding. Mehnating halol bo'lar. Ana haligi nima edi? Inshaalloh, inshaalloh tanlovi nima edi? Ha, qizim, siz ham ancha o'rganib qolsiz-ku. Ha, endi o'rganamanda. Mana mana shunaqangi tanlovlarda tinmay ishtirok etyapsan. Xudo xolasa albatta ijobiy natija bo'ladi, bolam. Sen uzun küçülü kısa bana. Yük kutlarken yüzüge çıktı dedi. Sen uşa yük kutları yüzüge çıkan cedara kısa. Uzun boy gülüysen de. Sen gelme ne gerek olsa bana. Ben gelme. Hamasını muhayyo kılama. Sen aman kızımsan. Kızım katorda kızımsan bana. Rahmat opajon. Sizi bu daldalariz, maqtovlariz men uchun juda ham muhim. Siz o'ylaganingizdan ham muhim. O'zim o'rgilsam, jonim bolamga. Moyinga shukr, umring uzoq bo'lsin. O'ylagan niyatlaringdan ham ortig'iga erishgin bolam. Umida xon. Umida. Labbe oyja. Ha, uydamisiz? Ha. Uy yig'ishtiryapsizmi? Umida xon, mana to'ylar bo'lganiga ham 5 oy bo'ldi. O'g'lim lekin hali hamon ishini tayini bo'lmayapti. Samarqandda ish topishga ham qiynalyapti chog'i. Uşan için hem Toshkentga qaytsanglar. Ha? Xo'p, ajon. Balkim rizqinglar o'sha yerdadir deyman-da. Nima dedingiz? Mayli, ajon, siz nima desangiz shu. Faqat boshlanishiga o'zingiz ijara pulini to'lab turasiz. A sizning ishingiz naqd-ku. Ha? Bolaginamni qiynab qo'ymang deyman. Bolaginamni qiynab qo'ymang. Ha. Mana shu er xotinda qo'sh hukiz deyishadi. O'g'limni qo'llab-quvvatlab, unga ruhan dalda bersangiz, uni ham ishlari yurishib ketadi Toshkentda, Xudo xolasa. O'zi asli oilada meniki, seniki degan narsa bo'lmaydi. Shuning uchun aytganlarimga rioya qiling. Xo'p bo'ladi aja.
Ha, ana şunda busun. Axir şunday pahlavon oğlumni sizge berib qo'yibman-ku. To'g'rimi? Ha, ana şunda busun bolam. Mayli bo'lmasa ishlaringizni qiling, yumushlaringizni qiling. Bo'ldi. Xudo xolasa yo'lga hozirlik ko'raverasizlar, xudo xolasa. Mayli. Assalomu alaykum ajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mamajon, tarjima qildim. Yaxshi keldinglar. Ha, mana ajon o'zim kutib olardim. Keling. Ha, endi o'zingiz yaxshimisiz? O'zimiz kelib, o'zimiz ketib o'rganib qolganmiz. Keling, keling ajon, keling. Bismillahirrohmanirrohim. Nafisa, kel bola. Çarçadık ey. Yaxşı mısınız hocam? Ha. Çarçama yapsınız mı? Ha. Amin tilaylik bana. İlahi amin. İlahi oturgen oranımız yok olmasın. Bana şu hanadanda katta katta tüyler bulsun. İlahi amin. Ekber, ayet kendisi gelsin. Ha. Yaxşı geldiniz mi hocam? Çarçamadınız mı? Rahmet gelincem. Uziz yaxşı mısınız? Rahmet. Yaxşı yorupsuz mu? Çerçeve yakışı oturuyorlar mı? Yakışı yaşıyorlar mı? Joylar falan da kıyma yapsın falan. Yolda kıyma madiler. Yakışı yerdik bana. Şıkılıp boram. Yakışı kıyma. Yakışı boram. Ha bana yakışı joylaşı yapsınlar bana. Bana indi bizden geldik ya. Nafisa bizden geldik. Hani indi hammamız bana şu hanadonda mazza kılıp ahıl inak bulup yaşaymış bana. Ha yaşaymış. Biz yaşayanı geldik bana. Zora mana bu Toshkentdan bir opanga er chiqsa mana shu xonadondan uzatardim qo'yar. Voy voy. Xudo xolasa. Qachongacha to'y deyverasiz? Odamni ko'ylini ozdirib yubordingiz. Boshqa mavzu yo'qmi? Undan ko'ra mana ma'muladan oling. Men. Qo'ysang-chi. Oling. Qachon taqdir bo'lsa o'shanda bo'ladi. Voy voy. Sherbek aka, qarab boring. Sani baxtingni o'ylayman deb bola. Hojon sizlar bemalol o'tirib turinglar. Ha, mayli. Hozir kelamiz. Ha, mayli, mayli, aynan. Mayli. Ha, juda yaxshi. Shu ikki xonali uyda hammamiz birga yashaymizmi? Axir Samarqandda katta hovlilari bo'lsa, bu yerda nimaga biz bilan yashashmoqchi? Mamladan ochishchi. Shoshmay tur. Hali o'zim ham yaxshi tushunganim yo'q. O'tiraylik. Gaplashaylik. Odam qonmoqchi. Bir gap bo'lar. Agar uyni egasi odam ko'payib ketganini bilsa, qo'shimcha haq so'raydi. Shuni ham bilishadimi? Agar pulni o'zlari to'lamoqchi bo'lsa, men qarshilik qilmayman. Sekin, eshitib qolishadi. Endi opangiz bilan onangizni ham gardanimga olaymi? Namuncha bo'shashasiz? Dadil-dadil gapiring. Onam kelmasdan didiyoing boshladingmi? Ha, aka. Yaxshi o'tiribsizlar. Ey xudoyim. O'g'i o'tiringlar. Buncha sinovlaring ko'p. Keling, zavod qunayapti. Bardoshim yetarmi-ki? Yaxshi, olib o'tiribmiz bolam. Olib o'tiribmiz. Xush kelibsiz, oyijon. Xush vaqt bo'ling. Sog' bo'ling. Kelinjon, xudo xolasa opajoningiz ish topdilar. Ha. Juda daromadli shakan. Ha. Xudo xolasa qizimda 1-2 bo'ladigan. Juda yaxshi, dojon, xursand bo'ldim rosa. Ammo ish boshlash uchun shu 1 million kerak ekan-da. 1 million. Ha. 1 million kerak ekan. Ha, yaxshi ajon. U qanday ish ekan? A, kosmetika sotadi. Kosmetika. Hali oting ko'rgir nima edi? Firma. Ha, ha. O'shanaqa narsa bilan hali shartnoma tuzar ekan bular. Ha.
Shunaqa qilarkan. Maslahatim ojon unaqa ishlarga pul tikmasinlar. Hali olgan kosmetikalarni sota oladimi, yo'qmi? Voy, nega sota olmas ekanman? Voy. Nega sotolmaydi? Voy, tavba qildim. Menga qarang. Og'zingizga qarab gapiring. Mana bizani ota-bobolarimiz hammasi savdogar bo'lib o'tgan. Qonimizda bor, to'g'rimi savdogarlik? Qonimizda bor, qonimizda bor. Voy, tavba. O'ylab gapiring, kelin. Endi ogohlantirib qo'yish meni burchim, oyjon. Menga qarang. Ko'p aql o'rgatmasdan, aql o'rgatmasdan. Mana shu pul berib, mana shu opangizga yordam bering. Ishlarini yo'lga qo'yib olsin. Tez-tez. Oyjon, menda unaqa katta pul yo'q. Ye? Otangiz pul jo'natmayaptimi? Yo'q, jo'natadi. Otamning ham o'zining xarajatlari bor. Ha deb so'rashga noqulaydi. Bittagina qiz farzand bo'lsangiz. Ha. Ota-onangiz nahotki sizga yordam berishmasa. Ha? Voy. Yordam berishadi. Bo'ldi qil. Opa, sizchi uyalmaysizmi keliningizga shunaqa gaplar gapirishga? Voy, oyi baqirishini qarayman buni. Voy. Opangga baqirma. Baqirma opangga, menga qara. Sen nima? Mana shu uyinga kelib yashayotganmi, senga yoqmay qoldimi? Ha? Yo'q, kelining kechasi bilan ertalabgacha quloqinga quyib chiqyaptimi bizani yomon. Ey oyijon, nimalar deyapsiz? Uyat. Yana sizlarga uyat. Onaga ham baqiradimi? Ey oyi, o'zi ishlamayotgan bo'lsam. Ro'zg'orda keliningizni oyligiga qarab tebratyapsiz-ku. Siz bo'lsangiz, yana keliningizdan pul so'rayapsiz. Menga qarab bolajonim, aylanib ketay sendan. Bo'lmasa puli bo'lmasa kelindi. Ana tillalarni lombardga qo'yamiz. Mana shunday qilamiz bo'lami? Shunday qilaylik-ku qizim. To'g'ri. Ha. Oyjon. Axir bu onamni sog'asiz-ku. Voy, voy. Amanga qarang, abu lombardga qo'yamiz degani, abu tillalari sotildi degani emas. Biznesini to'g'rilab olguncha o'shardi o'shatda. Keyin menda qolib ketmaydi, qaytarib beraman. Beramiz. Beramiz shu pulingizni. Zormanda tillalaringizni qaytib beramiz. To'g'rimi qizim? Voy, oyi bo'ldi. Bulardan pul so'ramay, tegib hasu bularni. Yo'q, oyijon. Xafa bo'lsangiz ham sirg'alarimni sizga bera olmayman. Pul kerak bo'lsa Alhamdulillah. Sherbek akamga ayting. Mardikorchilik qilib bo'lsa ham sizga pul topib bersin. Voy! Voy, mana buni qaranglar. Voy, bitta chaparligini qarang. Mana bu kelinni to'g'ri qil, astag'firullah. Menga qara o'g'lim. Sen hozir kelinni gapirgan gaplari quloqingga kiryaptimi? A? Quloqing eshityaptimi? Nima? Voy, to'g'ri. Bo'ldi, oyi, bulardan boshqa pul so'ramayman. Oyi, kelinni to'g'ri qilyapti. Men uni ayblamayman. Axir onasi olib bergan sirg'ani so'rayapsiz. Men o'zim hali mahrga hech narsa berganim yo'q. Yana tillalarni so'rayapsiz, oyijon. Ey, menga qara. G'alchamisan? O taqinchoqlaringni olib qo'yayotganim yo'q, vaqtincha so'rab turibman. Mana shu opangni ishlari yurishib ketsa, keyin hammasini qaytib beraman. To'g'rimi? Nafisa, shunaqa dedimmi? Nega qizg'anasan? Voy, ikkalasi bir xil gapiradi bular. Unisi ham, unisi ham. Tavba qildim. Ha, o'g'lim. Men seni mana shu yolg'izgina qizi bor bir xonadondan uylagandim. O'sha chol kampirni bor bisoti mana shu qiziga qoladi deb o'ylagandim-da. Afsus. Adashgan ekanman. Bular Samarqandda qurayotgan uylarini ko'rib, Toshkentda qizining ahvoli bu.
ijarada yashaydi. Qarindosh urug'imga aytsam ishonmaydi. Qaynatang maktab direktori bo'lsa. Kazo, kazo. Katta-katta odamlar bilan gap-gashlagi bir bo'lsa. Nahot sizlarga bir ikki xonali bir uy olib bera olmasa. Yana qizidan 1 milliongina so'rasam, tavba qildim. Qizg'anayapti. Yet, qurib ket. Uka, namuncha bo'shashasan? Qachongacha bu xotinchingni boshingda ko'tarib yurmoqchisan? Mana opajon. Ish boshlang, omadingizni bersin. Rahmat. Oyjon, bir oydan keyin qaytarib berarsiz. Men roziman. Faqat uyimizda dilxiralik bo'lmasin. O'zi shundoq ham uyimizda baraka yo'q, ishimizda rivoj yo'q. Bir kun janjal bo'lgan uyda 40 kun baraka uchadi. Qo'ying oyjon. Serbiya akamni ham qiynamang. Mayli, Lombardga borib keling. Ha. Aka, bunda bo'pti-da, a? Yashang, kelin, yashang. Ha. Menga qara qizim, bu necha gram ekan? Necha gram ekan? Fabrikaniki quymasi. Ha, 1 milliondan oshadimi? Ha, chiqadi. Pulga chiqadi. A, shuni vaqtida indamay bersa bo'larmidi? Shuncha gap ko'paytirmay, yana necha kinoya bilan shuni aytgin. Aslida o'sha tillalarni ham o'zim to'yga deb yiqqan pulimdan olgandim opajon. Qaynanamga onam sovg'a qildilar deb aytgandim. Otam menga tilla uzuk olib bermagan. Kelinlik uyimga bir juft sirg'a uzuk bilan borishni juda ham xohlagandim. Ay tovba. Demak, o'zingni peshona teri qilib olgan tillalaringni indamay o'yinga berib yuboribsan-da. Ha bu televizorlarda biron-biron gapirasan. Manaman degan tadbirkorga mot qilasan, qizim. Bilimlisan, o'qimishlisan, lekin taqdirni qara. Meni qo'yavering. Dinara nima bo'ldi? Oxirgi marta gaplashganimizda yangiliklar bor degandi. Rahmat, yaxshi qizim. Maktabda bo'lib o'tgan shu yosh kitobchilarmi? Qanaqa edi? Ha, yosh kitobxonlar ko'rik tanlovida g'olib bo'ldi qizim. Qizimni bugungi yutuqlariga sen sababchisan, bolam. Sendan judayam minnatdorman. Rahmat, bolam. Katta rahmat. Umidaxon, mana insholar tanlovining respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritibsiz. Biz sizni chin dildan tabriklaymiz. Rahmat Rustambek, vatanni madh etgan har bir inson g'olibdir. Yangi hayot tumanidagi ikki xonali uyda bugun farzandlaringiz bilan birgalikda mazza qilib istiqomat qilasiz. Endi mana shu xursandchilik onlarida sizning ichingizdagi hissiyotlar bilan biz qiziqyapmiz. Qanaqa holatdasiz? Yuk ko'tarib yuzaga chiqdim. Shukrlar bo'lsin. Samarqandning chekka qishlog'ida katta bo'lgan, 5-chi sinfda o'qiyotgan mahalda ham do'konda oyoqi yalang savdo qilgan, hamisha o'z maqsadiga faqat qiyinchilik bilan erishgan qizaloq edim. Bugun go'zal oilaning bekasi, jajji bolajonning onasi bo'lib yurganimdan behad xursandman. Davlatimiz tomonidan yoshlarga qaratilayotgan bunday e'tibordan boshim ko'kka yetdi. Eng muhimi, shu uy-joylarni o'z mehnatim evaziga qo'lga kiritdim. Buni zavqi o'zgacha bo'lar ekan. Nargiz opa, sizni yil ayoli mukofoti bilan tabriklaymiz. Shu haqidagi taassurotlaringizni gapirib bersangiz. Davlat darajasidagi mukofotni olinishi men uchun kutilmagan holat bo'ldi. Kutilmagan holat bo'ldi degan gapni o'zim ko'p eshitardim-ku, lekin o'zim shu so'zni aytyapman. Haqiqatan kutilmagan holat bo'ldi va menga juda ham bir
quvonch baxsh etdi va albatta olam yana bir mas'uliyat yukladi. Televideniyaga qo'ygan ilk qadamlaringizoq siz uchun juda ham omadli keldi. Muvaffaqiyatlar muborak bo'lsin. Bunday ulkan yutuqlarni har bir iste'dodli yoshga tilab qolaman. Sayyoropani sentr ishqoq qissan, kuchlisan, qaddingni bukma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi degan gaplar rost ekan. Mana Samarqandlik Jaydari bir qiz o'z kuchi bilan mana shunday uy joylarga erishdi. O'zingga shukrlar bo'lsin Allohim.